Yana bir marta assalomu alaykum barchaga. Demak, bugun sizlar bilan Dilbarxon Mansurova ishtirokida bakalavr davomida qatnashish mumkin bo'lgan turli almashinuv dasturlari, bular qatorida o'sha UCRAD, NSP yoki ELDP kabi dasturlar va boshqa shu kabi dasturlar haqida gaplashamiz. Ularga qanday tayyorgarlik ko'rish mumkin? Hujjat topshirayotgan paytda nimalarni hisobga olish kerak va umuman hujjat topshirgandan keyin qanday dasturlar, qanday bosqichlar bo'ladi? Mana shular haqida to'xtalib o'tamiz. Demak, aytib o'tganimdek, hozir biz bu suhbat uchun taqdimot tayyorlaganmiz. Bir dakika. Va ushbu taqdimotimizdan keyin sizlarga ham savol-javob uchun albatta imkon beramiz va hozircha savolinglarni eng oxirgi postda qoldirishinglar mumkin. Demak, yana bir marta tanishtirib o'taman. Bugungi suhbatimiz mehmoni Dilbarxon Mansurovna. Dilbarxon ELDP, NSP kabi almashinuv dasturlari g'olibasi hisoblanadi va ELDP bu Young Leaders Development Programs Amerika tomonidan tashkil qilingan va o'sha dastur bo'yicha Amerikaga almashinuv bir semestr emas, qisqaroq muddatga almashinuv talabasi sifatida borib kelgan va undan keyin hozirgi paytda NSP g'olibasi sifatida Slovakiyada o'qishini davom ettiryapti. Demak, ko'p o'zim gapirmasdan, demak, Dilbarxonga so'z beraman. Dilbarxon. Assalomu alaykum. Bor suhbat uchun rahmat. Rahmat sizga ham vaqt ajratganingiz uchun. Demak, hozir qisqacha o'zingizni tanishtirishdan boshlasangiz batafsilroq. Aytib o'tilgandek, hamma shu ko'rganidek, ismim Dilbar. Asli familiyam Abdugafforova, biroq social medialarda Mansurovna taxallusi, ya'ni shu achchig'im bilan birga ko'p faoliyatim sababli hamma Mansurovna deb biladi. O'zim talabaman va ijtimoiy tomondan West Georgia Universitetining Youth Leadership Development Exchange dasturida Amerikaning Georgia shtatida hamda Alabama shtatlarida ushbu dasturga qatnashdim. Hozirda Slovakiya milliy stipendiyasi, ya'ni National Scholarship Program dasturida Slovakiyaning Žilina shahrida universitetda ta'lim olmoqdaman va bundan tashqari Dadning yozgi maktabi finalchisi bo'ldim va bundan tashqari qolgan bir necha programmalar bu o'sha Turkiyaning Media Training Camp, Harvard konferensiyasi, Amerika elchixonasi Self Defense kabi qator dasturlar g'olib bo'ldim va bundan tashqari Kayla va ba'zi grantlar uchun alternativ finalist kabi bo'lishga erishdim. JCAFA dasturida ham 2022 yil yarim finalgacha bordim, biroq to'liq g'olib bo'lmadim. Hamda UCRAD, SUSI va boshqa bir necha MUN, ya'ni Model United Nations konferenslarda ham bir qancha tajribalarga egaman. Rahmat. Hozir kuzatuvchilarimiz orasida endi bu dasturlar ichida masalan juda ham ancha yillardan beri mashhurlari bor. Bu JAKAFA, UGRAT yoki SUSI kabilar, lekin NSP ham yaqin yillarda shu qatorga kirdi desak bo'ladi. Lekin ko'pchilik masalan o'sha West Georgia universiteti tomonidan tashkil qilingan dastur haqida bilmasa kerak. Shu dastur haqida biroz qo'shimcha ma'lumot berasizmi? O'zi qanaqa dastur bo'lgan? Albatta, bu o'sha O'zbekistonning har qanday universitetlarida har qanday sohadan qat'iy nazar 18 yoshdan shu 25 yoshgacha bo'lgan talabalar o'rtasida almashinuv dasturi edi. Asosiy dasturning maqsadi leadership, ya'ni shu leadership developmentga qaratilgan bo'lib, o'sha West Georgia'ga borganda turli o'zi
human rights, leadership, civil engagement, negotiation mavzularini qamrab olgandi. Va umuman olganda ikki bosqichli desa ham bo'ladi, lekin asosiy bosqich bu bitta shu bir marta forum to'ldirilib, motivation xatlar yozilib, har bir hujjatlar yuborilgan, lekin video yuborish jarayoni ham bor edi. Intervyu emas, video holatida. Ya'ni siz o'zingizni haqingizda nima uchun o'shanga apply qilayotganingiz borasida video qilib ularga yuborishingiz kerak edi. Lekin men u yoqqa borganimda bir narsani o'sha ko'plik borganlar bilan suhbatlashib tushundim. U optional edi deyishdi. Men yubormadim deganlar ham bo'ldi. Lekin men o'sha joyda e'tibor bermaganman, bilmadim. Men uni shu muhim requirement deb yuborgandim. Tushunarli. Demak, bu dastur qachondan qachongacha davom etgan? Muddati qanaqa bo'lgan va qayerda? 2 hafta davomida bo'lgan, 7-maydan 21-maylar, shu may oyida bo'lib o'tdi. 2 hafta ichida, misol uchun, birinchisida University of West Georgia'ni umumiy o'sha yerda darslar bilan yokida hafta davomida ham darslar va turli shu mavzuga taalluqli bo'lgan joylarga tashriflar bo'lgan. Ikkinchi haftasida Georgia State University'ga ham shu Georgia City'ning o'zida bo'lgan universitetga borib, u haqida o'rganib va u yerdagi shu leadership, human rights'ga taalluqli bo'lgan joylarga borganmiz. Ular haqida o'rganganmiz va har bir darsda o'z sohasiga, o'z sohasini shu professional professor bo'lgan o'qituvchilar bilan birga, professorlar bilan birga turli interaktiv darslar o'tkazilgan. Aha. Yana bitta qiziq savol, menimcha juda ham ko'pchilikda, ya'ni o'zimni ham bu narsa qiziqtiradi. Adashmasam bu dastur oldin tashkil qilinmagan va aynan o'tgan yili birinchi marta e'lon qilindi. Ya'ni 2023-yilda qatnashdingiz-da, to'g'rimi? Hozir may oylarida. Shunday. Ana shu yilda. Aha. Qabul qachon ochilgan? Qabul juda ham ancha oldin bo'lgan. Misol uchun men agar mana shu dasturga qabul qilinishimni gapirib beradigan bo'lsam, juda ham uzoq hikoya bo'lib ketadi. Chunki javobini kutganimcha, javobini bilgunimcha bir oydan uzoq vaqt ketgan, ya'ni javoblar e'lon qilinishiga. Esimda yo'q, maybe demak, dekabr, yanvar, aniq aytsa olmayman, uzoq muddat. Tushunarli. O'zi odatda bir oy bunaqangi uzoq muddat emas, bunaqangi dasturlarda javob e'lon qilinishi uchun. Lekin demak, 2023-yilni boshlarida e'lon qilingan va may oylarida o'sha dastur bo'lib o'tgan va Amerikaga borib kelgansizlar. Va endi asosiy savol shunday. Bu birinchi marta tashkil qilinayotgan dasturmidi O'zbekiston uchun va yana davom etish ehtimoli bor? Bu narsa haqida ham qanaqadir ma'lumot berishgan? Davom etish ehtimoli. Aha, men misol uchun o'sha dasturga qabul qilinganimizda Miss Anna bor edi, bizni shu xalqaro international relations deb o'shanga o'xshagan pozitsiyadagi inson. Umuman olganda ehtimoli pastroq, chunki birinchi marta qilinishi va sinab ko'rilgan. Agarda yaxshi rezult bo'lsa yokida umuman ular o'zlari davom ettirishni xohlasa, davom ettirishi mumkin, lekin boshqa davlatlar bilan ham. Faqat chunki u faqat O'zbekiston uchun edi. Bizda faqat O'zbekiston tanlab olinib, O'zbekistondan talabalar borgan. Va Amerikadagi talabalar bilan birga ko'p ular bilan birga ham bo'lmaganmiz, negaki may oyida hali o'sha Amerikadagi universitetda talabalar ko'p kelmagan edi. Tushunarli. Demak, bundan kelib chiqadigan bo'lsak, chunki masalan o'zim ham qatnashgan Yaponiyada bo'lib o'tgan Sakura Science Exchange Program dasturiga aynan man topshirgan edi 2019-yilda o'sha O'rta Osiyo davlatlari tanlab olingan va undan keyin hali u dastur qayta O'zbekistonda tashkil qilinganini bilmadim. Undan oldingisi tashkil qilingani ham kuchliroq bo'lgan. Aytmoqchi bo'lganim, bunaqangi dasturlar e'lon qilinib qoladigan bo'lsa, astoydil harakat qilish kerak, chunki
Albatta yugurat yoki masalan NSP yoki boshqa dasturlar, bu odatda yoki susi doimiy ravishda bo'lib keladigan dasturlar, albatta bularga ham harakat qilish kerak. Lekin mana shunaqangi dasturlarni ham ko'zdan chekkada qoldirmaslik kerak. Doimiy ravishda grantko yoki o'sha grantlarga o'xshash kanallarni kuzatib borib yoki shunga o'xshash joylardan iloji boricha xabar topib ularga topshirishga harakat qilish kerak bo'ladi. Hop, demak, rahmat. Hozircha endi keyingi slaydga o'tamiz. Endi o'zim tajribamdan almashinuv dasturiga topshirishda muhim qadamlarda gapirib o'tadigan bo'lsam, doimo birinchi o'rinda researching, ya'ni siz o'sha dastur bo'yicha umumiy to'liq o'rganib chiqishingizni birinchi o'rin deb ayta olaman. Lekin misol uchun o'zim ham dasturlarga topshirayotganda har qanday dastur, konferensiya nima bo'lishidan qat'iy nazar, birinchi eligibility criteria, ya'ni o'shanga qarab o'zim rostdan ham mos kelsam, keyin dastur bo'yicha to'liq o'rganib chiqishga harakat qilaman. Mosmanmi? Demak, nimadir men uchun foydasi tegadi, shu dastur haqida bilishga kirishaman. O'zi bu dastur nima bera oladi? Agar qatnashsam yoki qatnashmoqchi bo'lsam, topshirmoqchi bo'lsam, vaqtim yarsaydimi? Maqsadi nima bu dasturni? Va shundan so'ng barchasini to'liq o'rganib chiqqandan so'ng to'g'ri va aniq maqsad, ya'ni endi o'zimning maqsadlarim, o'shanga mos tushadigan maqsadlarimni bormi yoki o'sha maqsadlarim bo'lsa, yoki da o'shalarni yanada takomillashtirib, aniq maqsadlar qo'yib, so'ng rejalashtirishga. Ha, bir daqiqa. Men aynan birinchi qadam bo'yicha savol bermoqchiman. Mana researching va dasturni to'liq o'rganib chiqish deb aytdingiz. Endi aynan mana grant loyihasini olib borish davomida eng ko'p muammoga duch kelinadigan qadam mana shu qadam o'ylayman. Ya'ni aslida bu muammoga duch kelinish kerak bo'lgan qadam emas, lekin shunchaki juda ham ko'pchilik odamlar hattoki mana shuna qadamdan ham to'g'ri o'ta olishmaydi. Shu sababdan o'zingiz aytaylik, grant code qandaydir imkoniyat ko'rdingiz yoki sizni dugonangiz sizga qanaqadir imkoniyatni, shunaqangi grantni share qildi. Ana shu paytda nimadan boshlaysiz ishni? Mana shu narsani ham tushuntirib bera olasizmi? Birinchi boshlaydigan narsa, misol uchun grant code ko'rdim, deylik, yoki kimdir yubordi. Shu linkga kirib ko'rib, birinchi qaraydigan narsam o'sha eligibility criteria bo'ladi. Ya'ni buni izlanish qilishdan oldin o'zim mos kelamanmi yo'qmi o'sha narsaga. Chunki mos keladigan bo'lsam, qaysidir misol uchun yosh jihatidan yoki soha jihatidan bo'lata mos keladigan bo'lsam, keyin dasturni umumiy o'zi haqida izlanish qilaman. O'zini ko'rib chiqaman, official linkga kirib, misol uchun aynan nimalar, qanday maqsadlar qo'yilgan, qanday maqsad bu, o'sha rostdan ham shunga topshirib qatnashmoqchi bo'lsam arziydimi? Keyin boshqa misol uchun boshqa joylardan shu kimlarda qatnashgan bo'lsa yoki kimlarda tavsiya etgan bo'lsa, o'shalar bo'yicha ham izlanish. Umuman olganda overall har tomonlama dasturni chuqur o'rganib chiqishga kirishaman. Ha, tushunarli. Mana biroz qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Ya'ni albatta grantko o'zimizni loyiha bo'lgani bilan men doim bu o'sha kuzatuvchilarga ham boshqalarga ham aytaman. Bizdagi loyihalar bu har doim bu uchinchi tomon, ya'ni birinchi tomon bu sizsiz, ikkinchi tomon o'sha grantni taqdim qiluvchi rasmiy tashkilot va biz bu yerda o'sha rasmiy tashkilotdan sizga yetkazib beruvchi uchinchi tomon hisoblanamiz. Ya'ni bu sizni dugonangiz bo'lishi mumkin, bu shunaqangi loyiha bo'lishi mumkin, bu yoki bilmadim mana chetdagi opportunities bir narsa .com sayti bo'lishi mumkin. Har qanaqangi uchinchi tomon sizga manba berganda, mana shunaqangi imkoniyatni aytganda, birinchi navbatda albatta o'sha manbadagi ma'lumotlarni ham o'rganib chiqing. Lekin doimo eng asosiy tayanadigan, ishonadigan narsa bu rasmiy manba bo'lishi kerak. Ya'ni research qilishda eng asosiy narsa men rasmiy manbani o'zi birinchi topib olish deb hisoblayman. Ya'ni endi bu narsa bizda
qanaqa aynan grant kodini olib qaraydigan bo'lsak, bizda ko'pchilik bari Telegramda kuzatadi. Va Telegramda bizda birinchi navbatda qisqa ma'lumot beriladi va u yerda o'sha batafsil tugmasi bor, o'sha batafsil tugmaga kirib, undan keyin saytimizga o'tiladi. Saytimizda to'liqroq ma'lumot beriladi. Bu aynan o'sha o'zbek tilida va hamma ma'lumotlarni jamlab ko'rsatish uchun, osonroq topish uchun. Lekin bizdagi ma'lumotlarga hech qachon 100% ishonish mumkin deb ayta olmayman. Ya'ni bu yerda endi albatta biz xato ma'lumot berib taqdim qilamiz degani emas. Bu bizdan qandaydir texnik yoki boshqa bir odam faktori sababli xato ketib qolishi mumkin. Ana shunaqa holatlarda bizdan keyin albatta rasmiy manbaga o'tib bu narsani tekshirib chiqinglar. Har bir turda eligibility kriteriya bo'ladimi bu? Benefits bo'ladimi, selection bo'ladimi? Va undan keyin shu aytgandek Dilbarxon aytgandek dasturni o'zini o'rganib chiqinglar va dastur o'zi nima haqida, dasturni maqsadi nima? O'zi birinchi navbatda mana shu narsani o'rganib chiqishda tavsiya qilaman. Dasturni maqsadi, dasturni objektiv deydi. Shularga qarab turib, keyin o'zingiz uchun maqsad qo'yib davom ettirishingiz mumkin bo'ladi. Endi ana shu maqsad qo'yishda ham biroz uzr. Maqsad qo'yishda ham aynan qanaqangi qilib maqsad qo'yasiz? Qanaqangi maqsad? Misol uchun o'sha ularni maqsadini bildim. Bilganimdan keyin men o'zim bir insonning o'zini rejalari qo'ygan maqsad orzulari bo'ladi. O'shalar bilan solishtirib ko'raman. Va unga yaqin yoki da to'g'ri maqsad qo'yish uchun o'shanga mos qilib, o'shalar ustida yanada ko'proq chuqurroq o'rganib, ya'ni kritik fikrlashga kirishaman. Cho'q kritik fikrlashni ham o'zimiz uchun. Ayo, davom etar ekan. So'ng shu misol bir maqsadim bo'lsa, kritik fikrlash uchun birinchi shu dasturlarga topshirishga kirib kelganimda, umuman eng yangi bo'lib kirib kelgan vaqtimda o'zi unchalik ham zo'r bularni anaqa qilmasdan o'rganib chiqib, maqsadlarim bilan solishtirib ko'rmasdim. Lekin keyinchalik sekin-sekin shu tajriba orttirib, misol uchun shu kursda ham qatnashganimda mavzu ustida, maqsad ustida kritik fikrlash degan qismi bor edi. O'zingizni ko'rsatdi u. O'shanda ham yanada ko'proq tushunganman. Va o'sha o'zimni strategiyalarim bilan birgalikda yanada qo'shib, bog'lab umumiy bir maqsad uchun yangi yanada chuqurroq izlanish qilishga intilganman. Mana shu joyda yana biroz savol bermoqchiman. Yoki aniqrog'i yaxshiroq tushunishlari uchun mana o'sha hamma bu yerda juda ham ko'pchilik talabalar qiziqadigan Yugrad dastur. Aynan o'sha Yugrad dasturiga aytaylik, kirdingiz va ularni shu Yugrad dasturiga qanday maqsad qo'ygan bo'lardingiz? Nimalarni hisobga olgan bo'lardingiz u yerda? Yugrad dasturiga misol uchun umuman olganda o'zimni shu qanaqadir amalga oshirmoqchi bo'lgan rejalarim, ya'ni muammolarni topib, o'sha muammoni hal qilish uchun yokida qandaydir foydam tegadigan, yordam bera oladigan inson sifatida maqsad qo'ygan bo'lardim. Misol shunchaki borib maza qilib o'qib, aylanib ko'rib kelish emas, u ham bo'ladi, lekin o'sha jarayon davomida o'sha insonlarni yoqdagi man borgan joydagi yoki dastur davomida o'rganganlarimni qo'llash uchun mos bo'lgan. Endi bu yerga biroz qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Ya'ni Yugrad dasturiga yoki o'sha Amerikani ko'plab aynan West Georgia universitetini ham aytdingiz, leadershipga qaratilgan. Juda ham ko'plab dasturlar aynan leadership yoki mana shu o'zingiz aytganingizdek influence, impact yoki o'sha mana social contribution degan narsalar atrofida quriladi. Ya'ni birinchi narsa dasturni aynan nima xohlashini bilib olish va ana shu narsaga siz o'zingiz ya'ni birinchi navbatda siz dasturga ana eligibility da dasturga mosmisiz yo'qmisiz tekshirganingizdan keyin dastur ham sizga mosmi yo'qmi tekshirib olish kerak. Aytaylik
juda ham zo'r dastur. O'sha Amerikada aytdi, almashinuv dasturi yoki shunaqangi biror bir davlatda almashinuv dasturini taqdim qiladigan dastur va aytaylik, u ekologiya bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, aynan o'zimning misolimda men bu dasturga topshirib o'tirmasdim. Sababi shunchaki mani o'zimni oldindan rejalarim bor, maqsadlarim bor. Ular shunchaki ekologiya bilan bog'liq emas. Albatta, men ekologiya haqida qayg'uraman. Albatta, ekologiya menga ham qiziq mavzu. Lekin shunchaki mandagi qilayotgan ishlar bu ekologiyaga bog'liq emas. Shu sababdan bu narsani vaqtimni bunaqangi dasturga sarflab qaysi ma'noda? Bilaman, boshqa juda ham ko'plab ekologik aktivistlar bor. Yoshlar, ana shu yoshlarga shunchaki imkon berish to'g'riroq deb o'ylayman bunaqa holatlarda. Mana shu narsalarni aytib ketmoqchi edim. Shunchalik contribution. Ha, xuddi mana shu narsa, ya'ni dasturga qatnashganingizdan keyin albatta o'sha dasturni ham o'zini oldiga qo'ygan maqsad objektivlarini bajarish uchun qanaqadir hissa qo'shishingiz kerak. Ana shu hissa, ya'ni men ertaga kelib baribir ekologiyada hech narsa qilmaganimdan keyin u shunchaki menga aylanib kelish bo'lib qoladi. Aytganingizdek. Shuning uchun ya'ni to'g'ri va aniq maqsad qo'yish va maqsadlaringiz nafaqat maqsadlaringiz o'sha dasturga moslashtirish. Aksincha o'sha dastur maqsadlari sizning maqsadlaringizga mos tushadimi? Mana shu narsani tekshirib olish muhim bu qadamda. Va endi rejalashtirishga keladigan. Endi rejalashtirish bu o'sha siz dasturni bilib oldingiz, shu umumiy o'rganib chiqdingizda, masalan, o'sha jarayonda ham note takinglar qildingiz, maqsad mavzulari, umumiy, keyin to'g'ri aniq maqsad qilib o'zingizlarni belgilab oldingizda, endi keyingi bosqichda siz ularni bir-biriga chambarchas bog'lab rejalashtirishni boshlaysiz. Shu maqsadni ikkala tomon ham bir-biriga mos bo'lishi borasida. Va rejalashtirish davomida qaysi hujjatlarga, masalan, qanday maqsadlaringizdagi bo'lgan yoki maqsadingizgacha bo'lgan qobiliyatlaringizni aniqlab olganlaringizni qaysi hujjatlarga qanday bog'lash yoki qaysi birida qaysini qaysi bir skillingizni mention qilib o'tish, qanday ochib berish, hujjat jarayonigacha bo'lgan ularni aniqlab olasiz, rejalashtirib, brainstorming qilib olasiz hammasini. So'ng hujjatlar tayyorlash jarayoniga sekin o'tsangiz bo'ladi. Ya'ni har bir hujjatga qanday mavzuda yozishni, qanday qobiliyatlaringizni ko'rsatishni reja qilib oldingiz va hujjatlarni sekin o'zingizga o'sha dasturga mos qilib, mos bo'lgan qobiliyatlaringizni olib, masalan, CV'ni olaylik. CV'ni olsangiz, CV'sizda hamma narsani ham kiritib ketavermaysizda. Dasturni maqsadini bilasiz, o'zingiz maqsadingizni bilasiz. Shunga yaqin bo'lgan yutuqlaringiz bormi, educationingiz bormi, hammasini update qilib CV'sini kiritib borasiz. Misol uchun. Endi motivation xatda ham, motivational letter uchun ham umuman siz rejalashtirib olgansiz, bir o'sha reja bo'yicha qanaqadir bir story qilib ketasizmi? Shu kabi hujjatlarni tayyorlab borasiz. Va hujjatlar har biri tayyor o'zingiz uchun tayyor deb o'ylaganingiz bilan bir yana bir chek qilib chiqasiz ularni tekshirib. Chunki misol uchun motivation letter birdaniga bitta yozishda zo'r bo'lib qoladigan narsa emas. Uni ustida ko'proq ishlanib, o'zgartirishlar kiritib turiladi, o'zgartirish kiritib tekshirib, so'ng oxirida har biri ustida ishlaganingizdan keyin hujjatlarni topshirib submit qilasiz, ya'ni. Ha, tushunarli. Bu yerga o'sha ozroq qo'shimcha qiladigan bo'lsam, o'zim ham masalan o'sha grantlarga topshirgan paytimda hujjatlarni tayyorlash va topshirishga aytaylik, ba'zida bir hafta, ba'zida 3 kun, ba'zida 1 kun ham yetarli bo'ladigan bo'lsa, aynan o'sha maqsadni to'g'ri qo'yib olish, rejalashtirish, aynan nimani qayerga yozish va shu kabi narsalarni o'ziga 3-4 barobar ko'proq vaqt ketadi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, ko'pchilik mana shu narsaga e'tibor bermaydi va to'g'ridan-to'g'ri o'sha ochadi, aytaylik o'sha motivatsion xat, yana qanaqa
birdaniga motivatsion xatdan boshlaydi. Lekin aslida motivatsion xat eng oxirida tayyorlanish kerak bo'lgan hujjat. Undan oldin siz boshqa hujjatlarni hammasini tayyorlab olishingiz kerak. Va aynan o'sha oxirida siz hamma narsani aniq qilib olganingizdan keyin, ya'ni nima uchun motivatsion xatni oxirida ham tayyorlash kerak? Sababi mana rejalashtirish bosqichida Dilbarxonam aytib o'tdi, nimani qayerga yozish kerakligini o'ylab olish kerak. Bu yerda faqat bitta hujjat bo'lmaydi. Aynan o'sha narsalarni siz iloji boricha har xil joylarga yozib olganingizdan keyin motivatsion xatda faqatgina siz o'zingiz aytishingiz mumkin bo'lgan narsalargina qolish kerak. Bu narsa ya'ni o'sha CV'da balki aytmoqchi bo'lgan gaplaringizni CV'ga yozib, tavsiyanomaga yozib, motivatsion xatda faqat motivatsion xatda yozish mumkin bo'lgan narsalarni qoldirish kerak. Va to'g'ri reja qo'yib oladigan bo'lsangiz, shu hujjatlarni tayyorlash va ularni topshirish unaqangi ko'p vaqt olmaydigan jarayon. Qanaqadir qo'shimcha qilasizmi, Turbanxon? Hozircha shu, misol uchun aytib o'tganimizdek, shu hujjat topshirishdagi rejalashtirish eng muhim qismlari o'sha izlanishlardan keyin hisoblanadi. Topshirishdan oldin, yozishdan oldin motivation xatlarni. Xo'p. So'ng endi hujjatlarni shu topshirib, hamma narsa tayyor, siz submit qildingizda, ba'zan bu jarayonda siz uni kutasiz, o'sha umid qilasiz. Lekin rejection olinadigan holatlar bo'ladi. Ya'ni siz o'sha rejected bo'ldingiz. Bir xil insonlar bo'ladi, rejected bo'lgandan keyin o'sha bo'ldi. Umuman grantlarga topshirishga yoki bir konferensiyalarga yoki umuman scholarshiplarga topshirishga o'sha qiziqish qolmaydi. Uyg'on qiziqishi umuman give up qilishni xohlaydi va bu jarayon menimcha give up qilish yoki qiziqishi o'sha tugashi umuman xato, ya'niki siz o'sha bo'ldi, bir marta rejection oldingiz, keyin sizga imkoniyat berilmaydi degani emas. Agar o'sha grant davom etadigan nima bo'lsa yoki boshqa imkoniyatlar bor siz uchun, eng yaxshirog'i sizni kutib turgandir. Va siz grantlarga apply qilish, mayli rejection oling, birinchisida yiqiling, ikkinchisida, uchinchisida ham yiqiling, bo'ynan 9-10 gacha yiqilib, lekin keyin qaysi biridadir 10-inchisida hech bo'lmasa siz yaxshi pozitiv javob olishingiz mumkin, lekin bu jarayonda sizga eng yaxshi narsa tajriba, experience ega bo'lasiz. Tajriba bu sizni yanada yaxshiroq, yanada keyingi safarlarida o'tgan galgi xatolarni takrorlamaslik uchun bir yaxshi anqoladi. Tajribani qo'llay olasiz. Ya'ni ikki xil tajriba, siz grantlarga topshirganda rostdan ham siz o'sha grantga yoki konferensiyaga, programga topshirasizda o'tasiz. Bu siz uchun o'sha joyda ham tajriba bor va o'tgandan keyin ham yana tajribaga ega bo'lasiz. You can gain more experience. Agar siz yanada o'shandan rejected bo'ldingiz, sizni qabul qilishmadi, yiqildingiz, bunda ham tajriba bor. Ya'ni sizda xatolaringizni ustida ishlab ko'rasiz, siz o'sha jarayonni bilib olasiz, bunda ham yana bir tajribaga ega bo'lasiz. Because you have a dream. Keling endi siz o'sha narsani uzr, gapingiz bo'lgani uchun. Keling mana aynan o'zingizni holatingizdagi biror o'sha nimadan kelib chiqadi va bu siz bilan qanaqangi bo'lgani haqida gaplashadi. Ya'ni mana aytib o'tdik, birinchi eng birinchi balki topshirgan o'sha grantlaringizdan biri u yugurat bo'lsa kerak va u yerdan rejection olish jarayoni qanaqa bo'lgan va nimalar o'rgangansiz, ya'ni rejectiondan keyingi ishlaringiz qanaqangi bo'lgan, qanday xulosa olgansiz va balki shu narsa haqida aytib bersangiz. Birinchi o'zi tajriba yoki umuman grantlar imkoniyatlar kirib kelganimda mana susi bo'lgan, yugurat ham bo'lgan, lekin birinchi susi bo'lgan va bu jarayonlar
rejection olishim, o'zi motivation xat degan narsani yozishni deyarli bilmasdim. Keyin yozib harakat qilib ko'rdim. Rejection olganimdan keyin solishtirishni boshladim. Qaysiki boshqa insonlar bilan emas, motivation xatlarimni g'oliblarniki bilan solishtirishni boshladim. Qanday holatda yozsam, ya'ni asosan nima o'sha ularni motivation qilib qaysi jihatiga e'tibor berishgan deb o'shalar ustida izlandim. To'g'ri disappointed bo'ldim, xafa bo'ldim, chunki xohladim, lekin erisha olmadim. Lekin o'yladim, bunday imkoniyat, mayli yuguratda o'sha keyinchalik yoshim to'g'ri kelmas, kursim to'g'ri kelmas, lekin faqatgina yugurat emas seni maqsadingga olib boradigan narsa, yokida o'sha qaysidir scholarship, grant emas. Senga Alloh undan-da yaxshiroq narsa tayyorlab qo'ygan. Balki undan-da chiroylisi nasib qilar. O'zim shunaqa so'zlar bilan nima qildim? Encourage qildim. Keyin xatolar ustida yana ishladim, ya'ni motivation xatni yana bir boshqatdan yozib ko'rdim. Plus umumiyatda yanada harakat, ya'ni misol uchun yiqildimmi, yanada turib keta olishni o'rgandim. Bu juda muhim, ya'ni siz aytganingizdaqa, ya'ni boshida aytdingiz, bir martada o'xshamaydi. Haqiqatan ham bir martada o'xshamaydi, chunki o'zimda ham o'sha birinchi tajriba yugurat bo'lgan, yarim finalga chiqqan bo'lsam ham, lekin o'xshamagan. Undan keyin ham aynan magistraturaga topshirayotganimda ham ko'plab grantlar o'xshamagan, birinchi yili deyarli hech qaysi o'xshamagan. Lekin ya'ni asosiy qilish kerak bo'lgan ish, to'g'ri, albatta dasturlarga ham topshirish kerak, to'xtab qolmaslik kerak, lekin har bitta rejectionni ustida o'tirib ishlash ham kerak. Ya'ni nima uchun, siz aytganingizdek, o'zi nima uchun qabul qilinmadi? Chunki juda ham ko'pchilikda emas, ba'zi odamlarda bu narsani uchratib turaman. Rejection keldi, bo'ldi, u yerda demak u dasturlar ham nima desam bo'ladi, fraud, u yerda ham yolg'on, tanish bilish, shunaqa degan xulosaga kelib olishadi, yoki adolatsizlik bo'ldi deb o'ylashadi. Lekin bunaqangi agar qarash bilan qaraydigan bo'lsangiz, siz hech qachon rivojlanmaysiz. Siz shunchaki o'zingizni oqlash uchun har doim sababingiz bo'ladi, ya'ni man o'zi kuchli nomzod edim, lekin qabul qilishmadi, adolatsizlik bo'ldi, tanish bilish ekan. Bu O'zbekiston emas, bu dasturlarni tashkilotchilari asosan chet eldagi odamlar hisoblanadi. Va shu sababli birinchi navbatda agar siz rejected bo'lsangiz, o'zingiz uchun ishontirishingiz kerak. Demak, mendan ko'ra kuchliroq nomzodlar bor, birinchi narsasi. Va demak, meni hali ustimda ishlashim kerak bo'lgan yana juda ham ko'plab narsalar bor. Va undan keyin aynan mana shu narsalar ustida ishlashni boshlashingiz kerak. Va ikkinchi narsa, aynan siz aytgan narsa, bu hech qachon biror bir dasturga o'zingizni faqat o'sha dasturni yutish uchun tayyorlamang. Siz shunchaki mana o'zingizni maqsadlaringizni aniqlang va aynan o'sha maqsadlaringiz uchun o'zingizni yaxshiroq odam qilib tayyorlang. Ya'ni bu xuddi agar o'zimizda solishtiradigan bo'lsak, o'qishga kirishni agar siz maqsad qilib qo'yib olsangiz, o'qishga kirganingizdan keyin to'xtab qolasiz va u yerdan keyin qanday davom etishni bilmaysiz. Chunki juda ham ko'plar, mana o'zingizlar ham bilasizlar, ishtirokchilar orasida abituriyentlik paytida 95% 36-dan 36-da yoki hozirgi paytda 30-dan 30-da ishlab kirib, bakalavrda yo'q bo'lib qoladigan talabalar bor. Ana shunaqangi narsaga uchramaslik uchun hech qachon, masalan, yuguratda yutishim kerak deb faqat o'zingizni biror bir dasturda emas, aynan o'zingizni mana shu kelajakda mana shu narsalarga erishmoqchiman, mana shunaqangi odamlarga foyda keltirmoqchiman, ana shu odam bo'lishim uchun menga nima jihatlar yetishmayapti deb o'zingizga savol berib, shu narsa ustida ishlaydigan bo'lsangiz, keyingi grantlarda ham albatta bu narsa sizga yordam beradi. Ya'ni
o'sha Dilbarxon aytganida ham grantlar bu maqsad emas, grantlar bu sizning maqsadingizning yo'lidagi bitta vosita bo'lishi kerak. Mana shu grant yugurat bo'lmasa boshqasi. Mana o'sha Dilbarxon misolida ham yugurat bo'lmasa boshqa dastur bilan o'sha Amerikaga borib kelish mumkin. Lekin gap faqat Amerikaga ham borish emas. Gap dunyo ko'rib birinchi navbatda o'sha dunyo qarashini oshirish va dunyo qarashini oshirish orqali mana shunaqangi boshqa odamlarga ham yordam berish. Mana shuni aytmoqchi edim. Shunday. Uchun bizni grantlar yutishda, grantlarga harakat qilayotganimizda o'sha tilni bilishimiz. Deylik, ingliz tili. Chunki har bir ko'pchilik international grantlarda ham ingliz tili. Ingliz tili bir tool bo'lsa, o'sha sizning maqsadingiz yoki bir oldingizga qo'ygan rejalaringiz, maqsadlaringiz borasida ham grantlar xuddi shunday. Tool vazifasini o'tashi mumkin. Qaysidir biri rostdan ham o'sha maqsadingizni yoki bir eshikni ochishga yordam beradi. Qaysidir biri siz o'sha uchun to'g'ri asbob emas. Ya'ni siz undan rostdan ham rejection oldingizmi, rejected bo'ldingizmi? Demak, boshqa bir yo'li bor, boshqasi orqali harakat qila olasiz. Sizga yana imkoniyat bor. Aynan ingliz tili haqida yaxshi aytdingiz. Mana shu joyda ham aytib ketmoqchiman. Bu narsa mana grantga uzoqlarida ham juda ko'p eng ko'p beriladigan savol deyishimiz mumkin. Qanaqadir dastur tashalsak, birinchi navbatda ingliz tili bilish kerakmi yoki IELTS sertifikati bo'lish kerakmi? Umuman IELTS emas, sertifikat bo'lish kerakmi deyishadi. Yoki yana bitta savol, IELTSdan bilmadim, 5-5.5 bilan ham qabul qilinadi. Yoki xuddi shunaqangi savol, masalan, baholarim bilmadim, 5dan 3.5. Shunaqangi bilan ham qabul qilinishi mumkin. Ya'ni bunaqangi savol berish, ya'ni siz oldingizga maqsad biror narsaga erishish uchun narsa qo'ydingiz, xo'p, o'sha maqsadingiz grant yutish bo'lsa ham deylik. Lekin siz o'zingizni mana shu checklist qilish kerak. Nima menga yetishmayapti? Eng birinchi to'siq nima? Bu o'sha ingliz tili bo'lishi mumkin. Eng asosiy narsa. Bu sizning IELTS sertifikatingiz yo'qligi bo'lishi mumkin. Chunki ba'zi dasturlar yugurat yoki boshqa dasturlar IELTS sertifikati talab qilmaydi, lekin IELTS sertifikati talab qilmaydi degani u ingliz tilini bilishi shart emas degani emasdi. Yugurat deb yutadigan odamlarni deyarli hammasini darajasi 7+ va qo'lida ham o'sha 7+ IELTS bo'ladi. Bu narsa IELTS sertifikati borligi ularga ustunlik bermaydi, lekin mana shu naqangi darajadagi odamlar baribir g'olib chiqadi bu saralash jarayonida. Ya'ni aytib eslatib o'tmoqchiman, siz biror dasturda g'olib chiqmoqchimisiz yoki o'sha rejection oldingizmi, undan keyin o'tirib o'zingizni kamchiliklaringizni yozib chiqishingiz kerak o'zingiz uchun ochiq tarzda. Ingliz tilim yaxshi emas, aytaylik yoki speakingim yaxshi emas yoki baholarim hozircha o'rtachasi yaxshi emas, volontyor sifatida yetishmayapti, o'zim nima xohlayotganimni yaxshi bilmayapman. Shunaqangi narsalar va undan keyin o'tirib mana shu narsalar ustida ishlash kerak. Faqatgina o'sha olib unga bunga hujjat topshirib yuraverish emas. Aynan mana shu kamchiliklarni ustida ishlab va aytganimdek, faqat grantlar uchun emas, birinchi navbatda o'zingiz nimani oldingizga maqsad qilib qo'ygansiz, u uzoq kelajakda. Ana shu narsa uchun ham sizga ingliz tili kerak bo'ladi. Ana shu narsa uchun ham sizga leadership qobiliyatlari kerak bo'ladi, networking kerak bo'ladi, dunyo qarash kerak bo'ladi. Baholaringiz, baholaringiz to'g'ridan-to'g'ri rol o'ynamasligi mumkin, lekin baholar bu odamni bilimini emas, lekin mas'uliyatini ko'rsatadi. Ya'ni mas'uliyatli talabalar baland baholar bilan o'qiydi. Har doim bilimli talabalar emas. Shuning uchun mas'uliyat ham sizga bilimdan ko'ra ko'proq kerak bo'ladi. Ertaga. Ana shu narsalarni ustida ishlash kerak bo'ladi. Xo'p, endi mana aytaylik, rejectionlar haqida gaplashdik. Endi biror bir dasturga topshirdingiz va o'tdingiz. Endi nima qilish kerak bo'ladi? Albatta, birinchi bosqichdan o'tdingizda qoljon keyingi bosqich, o'sha hali aytganimdek, boyagi VLDP da ham
video yuborish bo'lgan bo'lsa, u ikkinchi bosqichda detal qaralgan bo'lsa, yoki video yoki da biron bir task yoki da interview bo'ladigan bo'lsa, sizda endi yana davomiylik bo'lishi kerak. Qaysi ma'noda? Siz research qildingiz, boshida izlandingiz, dastur haqida bildingizda, endi o'sha narsani yanada chuqurroq qiling. Qaysiki siz boshqa g'olib bo'lganlarga aloqaga chiqing. Yoki da boshqa bir insonlardan yordam so'rang. Qaysi yordamlaringiz ham o'sha tushunmagan narsalaringiz yoki qanday savollar bo'lgan bo'lishi mumkin. Bu borada bo'lishi mumkin. Ya'ni yanada izlaning. Umuman qo'rqmang, qaysi siz boshqalar ham ko'pchilik o'tgandi. Endi men suhbatda shu qaysir kamchiligim orqali o'tolmay qolishim mumkin. Yoki da nimadir muammolarim shu sabab bo'lib nima qilib qolsamchi degan qo'rquvlarni yo'q qilib izlanishda davom etish kerak. O'zingizni kamchiliklaringizni qabul qilib, ularni shu kamchilik ekan deb, kamchiligim bor deb to'g'ri endi shunday qabul qiladi deb ham emas, o'shalar ustida ishlab, so'ng o'zingizni sota olish qobiliyatini yo'lga qo'yasiz. Ya'ni grantlar, umuman motivation xat ham bu o'zingizni sota olish qobiliyati. Ya'ni sizni o'sha intervyu jarayoni davomida maqsadlaringizni, rejalaringizni, ularni ishontirib, o'zingizni ko'zingizdagi o'sha uchquningiz orqali ularni shunday sizni qabul qilib qolishi mumkin bu borada. Ya'ni o'zingizni sota olmasangiz, o'zingizni qobiliyatlaringizni ko'rsatib bera olmasangiz, o'zlarini sota olgan insonlar o'sha grantlarga qabul qilinishi yokida shu o'sha imkoniyatni egasi bo'lishi mumkin. Va bu jarayonda sizda eng birinchi o'rinda ishonch kerak. Ya'ni o'zingizga ishoning. Kamchiligingiz bo'lsa ham yoki da qandaydir bir qo'rquvingiz bo'lsa ham o'zingizga ishoning. Ishonch bilan, yaxshi niyat bilan harakat qilavering. Bunda sizga qat'iyat yordam beradi. Agar qat'iyat bo'lmasa, masalan, uchun qandaydir intervyuga bir kun qolganda, ikki kun qolganda kasal bo'lib qoldingiz yoki nimadir bo'lib qoldi deylik. Bunday bo'lmasin u. Shunda siz faqatgina yotaverib bo'ldi endi. Harakat qila olmayman emas. Turib, izlanib, qat'iyat bilan davom etish kerak. Aynan mana shu joyda o'zingizni sota olish qobiliyati haqida biroz aytib o'tadigan bo'lsak, ko'pchilik uchun bu narsa erish tuyulishi mumkin, yoqmasligi mumkin. Ya'ni nimaga man bir buyumanmi, kimdir mani sotib oladigan yoki o'zimni sotishim kerak deb o'ylashlari mumkin. G'ururlariga tegib, lekin bu narsa man o'sha grantlarda siz endi ko'proq startaplarga urib qaraydigan bo'lsak, bu grant beruvchi investor siz bo'lsa startapsiz. Ya'ni siz o'zingizni startapingizni, ya'ni bu holatda o'zingizni o'sha investorlar uchun haqiqatdan ham yaxshi g'oyangizga ishontira olishingiz kerak va aynan o'sha o'zingizni ularga o'tkaza olishingiz kerak. Ya'ni o'sha ularni o'zingizni g'oyangizga ishontirishingiz kerak, ularga o'sha o'zingizni o'sha muammoni ko'rsatib bera olishingiz kerak, ularga o'sha muammoni hal qilish orqali qanaqangi narsalarga erishish mumkinligini ko'rsatib bera olish kerak va albatta eng muhimi o'sha muammoni siz hal qila oladigan odammisiz, odamligingizni ularga ko'rsatib bera olish kerak. Mana shu narsa o'zingizni sota olish deb atash mumkin. Demak, endi qisqacha o'sha chetdagi culture shock haqida ham aytib o'tsangiz. Misol uchun o'zi umuman siz hammasi qabul qilinib endi shu program exchange programma kelganda o'zi birinchi boshlanadi. Qaysiki siz bu yoqqa kelib hamma joy chiroyli joylarga borasiz, baland binolar sochaverga borganingizda yoki boshqa joyi chiroyli greeny bo'lgan joylarni ko'rib ozgina chiroyli joyni ko'rsangiz vav deb borasizda, bu bosqich sekin-sekin shu sizni ularni ko'rib hayratlanishlaringiz asta-sekin yo'qolib, ya'ni qiyinchiliklar davri boshlanadi. Misol uchun men o'zim culture shock bilan
Deal qilishim boshida qiyin bo'lgan. Amerikaga borganimda unaqa ko'p sezmaganman, negaki ko'pchilik atrofimda o'zbeklar ham bo'lgan. Ya'ni ularga shu yonimda bir qizga doimiy taassurotlarimni birga doim yurganimizda ulashib ketolardik. Lekin culture shock o'zi birinchi o'rinda 4 bosqich, o'sha aytganimdek, birinchi siz borasizda ko'rib, atrofni ko'rib, atroflarni, chiroyli joylarni ko'rib hayratlanishni boshlaysiz. Chiroyli, o'sha hayot go'zal, siz juda ham chiroyli ketadi hammasi. Va sekin sekin ikkinchi bosqich boshlanadi, qiyinchiliklar sekin yetib keladi. O'sha yerdagi insonlar bilan communication, muloqot qilishingiz, balkim siz misol uchun Yevropa, Slovakiya kelgan bo'lsam, slovak tilini bilmayman. Ko'pchilik ham bu yerda ingliz tilida ham albatta gapiradi, biladiganlari ham bor, lekin unaqa ko'pchilikni tashkil qilmaydi, har doim ham bu bo'lmaydi. Bu til tomonidan yokida o'zimda bo'layotgan voqea xonadoshim bilan ham muammo bo'lgan. Ya'ni man O'zbekistondan, xonadoshim turkiyalik bo'lgan. Bu o'rtada shu ularni madaniyati bilan bizni madaniyatimizga to'g'ri kelmaydigan hodisalar bo'lganida menga bu narsa yoqmagan va uni birinchi tushuntirishga harakat qildim. Tushuntirib, shu ikkalamizga ham bitta xona turibmizmi, ikkala tomonga ham teng bo'lishi kerak, ya'ni bir-birimizni tushungan holatda, hurmat qilgan holatda harakat qilishimiz. Lekin bu jarayon yomonlashgandan keyin men shu koordinatorlarga tushishni boshladim. Qaysi siz qiyinchiliklarga tushib qolib, culture shockni boshlanishida qiyinchiliklar, ya'ni boshqa bir madaniyatni ko'rib, sizni o'sha o'rgangan atrof muhitingizdagi insonlar yo'q, siz ko'rayotgan doimiy o'rgangan atrof muhitdagi voqealar emas, umuman boshqa, sizga shok holatiga keltiradigan, siz qo'rqadigan, o'ylanib qoladigan hodisalar bo'lgan vaqtda o'sha culture shock yuz berishni boshlaydi. Shu jarayonda siz birinchi o'rinda har qanday vaziyatda o'sha vaziyatda kuchli turib harakat qilib, ya'ni o'zizga bo'lgan o'zizni qo'lga olib qo'rqmasdan put yourself out there, ya'ni umuman muammolarga duch keldingizmi, o'shalarda culture shock bo'ldimi yoki boshqa muammoga duch keldingizmi, ulardan qochishga harakat qilib. Man o'zim bu yoqda O'zbekiston, keyin alohida bitta xonaga o'tdim, ko'chib o'tdim. Xonadoshingiz bilan boshqa bir millatdagi inson bilan turish albatta qaysidir tomoni yaxshi. Ingliz tilida suhbatlashishingiz mumkin, bitta til atmosferasiga tushishingiz mumkin, yokida u bilan conversation har kuni zerikmasligingiz mumkin. Lekin agarda o'sha xonadoshingiz bilan yaxshi bo'lsangiz yoki o'sha xonadoshingiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri kelsangizlar bir-biringizga. So'ng alohida xonaga o'tdim. Keyin bu yoqda ham o'zbeklar albatta bor, yo'q emas. Biz ular bilan bitta community tuzganmiz. Har hafta kamida 2 marta yoki da 3 marta bir yig'ilib bitta mavzu, har bir inson bittadan mavzu olib keladi va o'zi o'rgangan, chuqur o'rganib kelgan mavzusi borasida prezentatsiya qilib, chiroyli qilib boshqalarga ulashadi, ya'ni meet friends. Umuman o'zingizni insonlar bilan, mamlakatda insonlar bilan yaxshi bo'lasiz, balkida sinfdagi xalqaro talabalar bilan ular haqida o'rganib, ular bilan muloqotda bo'lib, yanada shu qiziqishlaringizni almashib, fikr almashib va bu jarayonda sizda xatolar, qiyinchiliklar bo'ldimi? Xatolar ham qilasiz va bu xatolarni qilishingiz it's okay, ya'ni we are human being, not perfect being. Har bir inson xato qiladi va bu xatolardan shunchaki xulosa chiqarib ularni to'g'irlashga harakat qilishimiz kerak. Yokida judayam shu misol uchun o'zimga keladigan bo'lsak, judayam overthinkman, qanaqadir qiyinchilik bir vaziyatga tushdimmi, albatta manda ham bo'lgan va bo'ladi, overthink bo'lib ketaman, ko'p o'ylayman, qayg'uga tushib qolaman ba'zan. Lekin shunda shu yaqinlarim bilan suhbatlashaman, o'zimni maqsadlarimni ko'rib chiqaman va bunda o'zimni qiziqishlarimga, o'zim qiziqqan sohalarim bo'yicha yanada nimadir izlanish qilaman, maqsadlarimgacha olib boradigan nimadir yangi har kuni. At least one thing, nimadir, at least one action.
olaman o'sha new narsalar boshlashi mumkin. Amerika bilan Yevropani solishtirib, misol uchun bu yoqqa kelganimda o'sha qiyinchiliklar Yevropada ko'proq bo'ldi, chunki Amerikada o'sha atrofimda juda ham ko'p o'zbeklar bo'lgan va ular bilan birgalikda fikr almashib, har kuni turli kechasi ham misol uchun xonadoshim o'zbek bo'lgan, birga suhbatlashib, birga fikr almashib nima qilardik. Bu ham yaxshi, lekin boshqa bir millat vakili bilan ham bu ushbu jarayon yaxshi, lekin men xonadoshim o'zim to'g'ri kelmaganmiz bir-birimizga, shuning uchun alohida xonaga o'tishga majbur bo'lganman. Yevropada boshqa kelganimda shu ularni culture'ini bizikidan boshqacha, baribir Yevropa, shunda o'zimga aytganman: Dilbar, sen Yevropadasan, seni shu culture'ingni ular bilishmaydimi, seni tushunishmadimi? Ularga tushuntirib o'tirganing bilan balkim foydasi yo'qdir. Shuning uchun nima bo'lganda ham o'zingni qo'lga olishing kerak, deya shu o'zimga dalda berib, yaqinlarim, shu yerdagi yaqinlarim bilan ham suhbatlashib, shu bo'layotgan muammolarni ular bilan bo'lishib yengib o'tishga harakat qildim. Aytmoqchimanki, doimo culture shockni yaxshi tomoni ham bo'lishi mumkin, yomon tomoni ham bo'lishi mumkin, lekin o'sha culture shockni ko'rgan, his etgan yaxshi. Siz undan o'zingizni, madaniyatingizni yana tushunib yetasiz, o'shanga ko'ra siz xulosalar qila olasiz, o'rganasiz o'zingizni qo'lga olishni o'sha vaziyatlarda. Rahmat. Aynen culture shock masalası da endi aynen 2 hafta hozir mana siz Amerika'da borib keldiniz 2 hafta davomida va Slovakiya'da turibsiz va mana shu muddat qay darajada ahamiyat kasb qiladi, ya'ni o'sha 2 haftada ham haqiqatan culture shock endi sizda bu bo'lishi albatta biroz bo'lib o'tibdi culture shock, lekin uzoqroq muddatda bu kuchliroq seziladimi deb so'ramoqchi edim. Ya'ni shu program orasidagi masofalari bilan demoqchimisiz? Yo'q, mana Slovakiyada siz hozir adashmasam 1 oydan ko'proq, 1 oy bo'ldimi borganingizga yoki hali 1 oy bo'lmadi? Oydan o'tib qoldi. Aha. Mana o'sha 1 oydan ko'proq Slovakiyada bo'lib turibsiz va Amerikada bo'lgan muddatingiz endi 2 hafta. Endi o'zimni tajribamdan 2 hafta orasida odatda culture shock bo'lish qiyinroqda, chunki siz borasiz o'sha yerda ko'rib hali honeymoon deb ataladi bu narsa, asal oyi. Boshida o'sha yangi davlatga borganingizda hamma narsa qiziq, hamma narsa chiroyli. Aynan honeymoon hali tugamasdan turiboq siz uje orqaga qaytasiz. Culture shock to'g'ri, ba'zilarda birinchi paytdanoq boshlanadi, ba'zilarda aynan mana shu honeymoondan keyin boshlanadi. Mana shu narsa, ya'ni o'sha Amerika bilan va Slovakiyani solishtirganda yoki o'sha Amerika va Yevropani solishtirganda qaysi biriga kirishib ketish osonroq bo'ldi sizda? Misol uchun Amerikaga borganida to'g'ri qisqa muddat o'sha honeymoon muddatida culture shock qachon yuz berdi? Menda bo'ldi. Biz host family sifatida weekendda bitta professorni uyiga borganimizda o'shanda yuz berdi. Unga chon deyarli faqatgina xursand bo'ldi. Orzuyimga yetib o'sha yerda yuribman, maza qilib yoki de o'qib o'rganib deyarli sezilmadi. Lekin Yevropaga kelganimdan misol uchun to'g'ri uzoq muddat davom etdi va davom etyapti. Chunki lekin menga yoqqan tomoni o'sha culture shocklarni ko'rib, his etib, bu yoqdan o'rganyapman, ya'ni life lesson olyapman. Yevropada ko'proq bo'ldi, ya'ni kirishib ketish jarayoni bo'ldi uzoq muddat davomida. Aha, tushunarli, rahmat. Endi hozir aynan Dilbarxon o'zi
o'z kanali doirasida yoki o'zini loyihalari doirasida o'sha mentorlik kurslari ham tashkil qilinyapti. Bu narsa hozir Grantco bilanmas mustaqil tarzda birinchisi. Albatta keyinchalik Grantco bilan ham hamkorlik qilishingizga umid qilib qolamiz. Va mana shu mentorlik kursi haqida ham aytib o'tsangiz. O'zi birinchi mentorlik kursi bo'yicha biz ko'p o'ylan bir o'zim emasdim. Biz o'ylanib shu yana bitta ko'p o'ylab o'zim ham shoshib qilib nimaga o'rgatishim kerak, o'rgata olaman deya e'lon berdim. Keyin biz yana o'yladik 3 kunlik, 4 kunlik vebinarlar qilishni, yani o'sha insonlarga biroz yanada birinchi ulashib, keyin sekin-sekin o'sha jarayonni mentorlik kursini ochishni o'yladik. Hozirgi mentorlik kursida misol uchun motivation letter ingichka bo'lgan jarayonlar yokida CV'lar uchun ham ko'pchilik oddiy CV'ni qanday qilish yokida unga bo'lgan qanday to'g'ri qobiliyatlarini, skill'larini, education'ni tanlashda qiynalishi uchun CV'ni ham qo'shdik. CV, personal statement yokida boshqa bir scholarship dasturlari, misol uchun National Scholarship Program'da study planni albatta so'raydi. Study plan, keyin Jakartadagi bo'lgan intervyugacha bo'lgan intervyuda ham bo'lgan jarayonlarni, tajribamni, xususiy yukrat NSP, ya'ni hozirda qatnashib kelayotgan dasturim va MUN dasturlarini o'z ichiga oladigan bo'ldi. Va mana o'zi birinchi MUN dasturlaridan social background boshlagan. Men eng katta MUN Toshkentda shu yuridik universitet tomonidan adashmasam tashkil qilinganda MUNga borib, shu MUN tajribam eng kattasi shu bo'lgan. Birinchisi intervyu bosqichiga ham borib, yaxshigina taassurotlar olib, tajribalar qilib, shundan so'ng MUNlarga qatnashishni boshlaganman va MUNlarni ham qo'shni afzal deb bildim. Negaki MUN ham juda ham yaxshi opportunity. Ayni damda juda ham ko'p bo'lib o'tdi va yana bo'lmoqda. Darslar to'liq shu onlayn holatida bo'ladi. Hujjatlarni topshirish, hujjatlarni tayyorlash, unga g'olib bo'lish uchun yaxshi qanday nimalarga e'tibor berish, qaysi qadamlarni bosib o'tish kerakligi haqida bo'ladi. So'ng jonli muloqotlar olib boriladi. Hujjatlarni har doim shu 24 soat aloqada bo'lib tekshirib, feedbacklar berilib, o'zi umuman olganda doimiy shunchaki oddiy tekinga ham biz hujjatlarni esselarni tekshirib berib yurganmiz va bu jarayonda zo'r bo'lmasa ham yetarli tajriba bor deyish mumkin. Aha, rahmat kattayon. Agar o'sha kimdir qiziqadigan bo'lsa, albatta Dilbarxonga ko'rsatilgan username'ga Telegram orqali murojaat qilishinglar mumkin. Suhbat uchun juda ham katta rahmat. Juda ham foydali bo'ldi. Endi o'sha suhbatimizni tugatib berganingizdan keyin savol-javobga o'tsak bo'ladi. Man Nima o'zimni yana yaxshi qanaqangi his qilyapman. tilaklaringiz bor? Nima demoqchisiz yana qo'shimcha? Tilaklarim umuman olganda shu grantlarga topshirayotganda yoki boshqa bir programmalarga topshirayotganda inson o'sha o'zida bo'lgan ishonch, o'ziga bo'lgan ishonchi bilan harakat qilib, doimiy izlanish qilib topshirish, bir yaxshi niyat bilan boshlab o'sha rejalar tomon harakat qilishini istardim. Barchani everything we have dreamed about once were just words on paper. Try to make progress, take action and gain more experience. Ya'ni bizni ham o'sha kecha bir suhbatda ham bo'lganman, o'shanda ham bir inson ham aytib o'tdi, bizni shu maqsadlarimiz Amerika yoki Yevropa barchasi shunchaki bir so'zlar edi. Rostdan ham biz shunchaki buni niyat qildik, niyatimizni shunchaki
so'zdan boshlandi, aytdik. Men misol uchun birinchi Amerikaga borishimdan oldin C5 plus 1 US Consulni Water Crisis and Climate Change konferensiyasiga ham qabul qilingandim. 3 kunlik konferensiya, hamma narsa to'liq qoplab beriladi, biroq bora olmadim. Ya'ni mana shu ketilga chiqadigan foreign passportim chiqmay qoldi o'z vaqtida. Bora olmay juda ham afsuslandim, lekin o'sha narsadan oldin men niyat qilib qo'ygandim Amerikaga. Eng birinchi vizam, shu qizil pasportimni Amerikaga ishlataman, o'sha Amerikaga chiqaman. Birinchi vizam shu Amerikaga bo'ladi degan oddiy so'z niyat qilib qo'yganman. To'g'ri, niyat qilib qo'yibgina shuni kutib o'tirish emas, unga ko'ra harakat qilish kerak. Bir kichik so'z bilan ham siz unga ko'ra harakat qilsangiz, maqsadlaringiz tomon albatta why not, siz erisha olasiz. Biri bo'lmasa ikkinchi bir grantga qabul qilinarsiz. Shuning uchun doimiy harakatda davom etish kerak. Sekin astalik bilan tajriba yig'ib, siz progress qila olasiz. Va bular sizga hammasi qabul qilinasizmi, qabul qilinmaysizmi, har bir jarayon sizga tajribalarni olib keladi. Aha, rahmat kattakon. Endi o'sha shu suhbatimiz oxirigacha sabr qilib, eshitib, vaqt ajratib o'tirgan qatnashuvchilarimizdan o'sha savollarimizni so'rab, savol-javob qilamiz. Faqat o'sha aytib o'tganimdek, anorog'i yana bir eslatib o'tmoqchiman. Savol berishda aynan suhbat mavzusiga oid bo'lgan, faqat suhbat mavzusiga oid savollarni qabul qilamiz va suhbatda agar boshida aytilgan narsalar bo'ladigan bo'lsa, u narsalarni ham o'tkazib yuborishga majburmiz va juda ham umumiy bo'lgan, masalan, grantlarga topshirishimda o'zim nima kerak degan narsalarni ham o'tkazib yuboramiz. Sababi o'zi bu suhbat davomida bu narsalarga ham to'xtalibdi, javob berib o'tildi. Va bitta odamdan faqat bittada bitta savol qabul qilamiz. Ya'ni ikkita, uchta savol bermanglar iltimos, boshqalarni ham o'sha hurmat qilib, agar bir marta aylanib kelib yana o'sha savolingizga navbatga yetib keladigan bo'lsa, unda bemalol. Xo'p, Aisha hozir anchadan beri qo'l ko'tarib turibdi. Mikrofoningizni ochdim. Savolingizni berishingiz mumkin. Faqat savol berishdan oldin o'sha mute'dan chiqarib olishdi. Esdan chiqarmanglar faqat. Aisha qayerga ketib qoldi? Mayli. Xo'p. Demak, keyingi ishtirokchimiz anavi konfetkani username'ida konfetkani rasmi turgan, emojisi turgan ishtirokchimiz. Assalomu alaykum, avvalam bor. Va alaykum assalom. Ismim Odina. Savolim shundan iboratki, men Xususiy universitetda kimyo xalqaro universitetida o'qiyman, ya'ni SQJ'da, hozirgi meditsina fakultetida. Men bilmoqchi bo'lganim, o'sha masalan yugurat yoki boshqa programmalarga topshirishda universitet requirement to'g'ri keladimi? Misol uchun meniki. I keyin fakultetga ham bog'liqmi bu narsa? Keyin misol uchun o'qigan fanlarim yoki to'g'ri kelishi, to'g'ri kelmasligi bu qanaqa bo'ladi? Men topshirsam bo'ladimi yoki yo'qmi? Dilbaho. Siz shunda meditsina sohasida o'qiyman deyishdingmi? Kimyo. Ha, shunaqa. Meditsinadan kimyodan? Kimyo sohasi. Tibbiyot sohasi, davolash ishi yo'nalishim, fakultetim. Tushunarli. Meditsina. Albatta, misol uchun har bir shu yugurat bo'ladimi yoki boshqa dastur, o'zana shu sohalari aniq bir soha berib o'tilmagan bo'lsa, siz ham unga sizning sohangiz kiradigan bo'lsa topshira olasiz. Misol uchun National Scholarship Programda ham siz agar 2,5 yil universitetni 2,5 yilini tugatgan bo'lsangiz, bemalol shu o'zingizning sohangiz bor bo'lgan universitetlarni tanlab topshirishingiz mumkin yoshingiz qolgan bir
nimalar to'g'ri keladi? Aynan universitetingiz haqida aytib o'tadigan bo'lsam, agar siz universitetingiz O'zbekistondan akkreditatsiyadan o'tib, diplomi O'zbekistonda tan olinadigan qonuniy ravishda ishlayotgan universitet bo'lsa, bu u yuguradi, bu narsa muammo bo'lmaydi. Bu narsa tan olinadi, xususiy universitet bo'ladimi, davlat universiteti bo'ladimi va yo'nalishingiz ham aslida yugurat barcha yo'nalishdagi talabalar uchun, lekin har bir lekin tibbiyot talabalari to'g'ridan-to'g'ri bemorlar bilan ishlaydigan sohalarda u yerda borib o'qiy olmaydi. Siz public health yoki shunga o'xshash nimani dasturni tanlashingiz kerak bo'ladi. Ya'ni siz u yerga borib kimnidir u yerda davolay olmaysiz. Mana shu narsani hisobga olish kerak. Lekin albatta topshirishingiz mumkin. Aha, xo'p. Tushunarli, rahmat. Rahmat sizga. Hop, keyingisi Abdulaziz Janturayev. Mikrofoningizni ochdim. Mute'dan chiqarib savolingizni berishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Tashakkur, sizlarga kattakon rahmat. Savolim oddiy. O'sha motivation letter yozayotganda introduction asosiy game changerlardan biri hisoblanadi. Aynan shunday edi. Qanday yondashuv taklif etsa bo'ladi? Chunki motivation letterlar bor. Umumiy since my childhood boshlab ketadi. Vaholanki topik ko'man tushmaydi. Qirqlar ajoyib story bilan boshlanadi. Ya'ni savol umumiy motivation letter yozayotganda introduction qismini catchy qilish qanchalik muhim? Tilbarmi? Motivation xatni yozishda albatta introductionni, ya'ni masalan uchun oddiy qilayotganda udar qilish juda ham muhim. Qaysiki siz biron bir chiroyli hikoya tarzida boshlab keta olasiz. Umumiylikdan qochish kerak. Bir hikoya tanlab, o'sha qaysidir hayotingizda bo'lib o'tgan real voqea bo'ladimi, o'shandan chiroyli hikoya tarzida so'zlab keta olasiz. Va bunda o'sha oxiriga yaqin, misol uchun har qanday qobiliyatlaringizni erishganlaringiz borasida o'shalarni qanday bo'lganligi, unga qanday tushun, qanday nimalar o'rganganingiz haqida yozib davom etib ketasiz. Misol uchun o'zi umumiy aytganda biron bir motivation xatiga why you are applying for, what did you do and what are you gonna do after the program. For example, shu savollarni o'z ichiga olsa va menimcha motivation xat yaxshi bo'ladi. Ya'ni negativ qilib yozib ketish emas. Yoki negativ tomonini oladigan bo'lsa ham, o'ta negativga e'tiborni shu fokusni qaratib qo'yish emas. Umumiylikdan qochib yozgan ma'qul. Yana ozgina qo'shimcha qilmoqchiman. Bu yerda bitta narsani hisobga olish kerak. Mana dars nimada ham suhbatda ham aytdik. Birinchi navbatda o'zingiz topshirayotgan dasturni o'rganishingiz kerak. O'zi u dastur qanaqangi narsa. Ya'ni siz o'zingizni xayolingizda birinchi ular uchun ideal bo'lgan nomzodni paydo qilib olishingiz kerak va iloji boricha siz o'zingizni mana shu ideal nomzodga yaqinligingizni ko'rsatib bera olishingiz kerak. Va bu nima uchun? Ba'zi bir dasturlar bor. Masalan, o'sha yugurat ko'pincha Amerika tomonidan tashkil qilinadigan yoki o'sha leadership ni talab qiladigan dasturlar. Ularda storylar yaxshi ish berishi mumkin. Lekin shunaqangi dasturlar bor, u yerda jiddiy yondashish kerak. Ya'ni u yerda o'sha oddiygina qilib Dear Sir Madam va o'zingizni qisqacha tanishtirish va undan keyin aynan nima uchun topshirayotganingiz haqida yozish bilan boshlashingiz ham mumkin. U yerda hech qanaqangi story ham shart bo'lmaydi. Va nimani yana storylar haqida nimani aytgan bo'lardim? Albatta, storylar yordam berishi mumkin, lekin yana bitta narsani eslash aytib o'tish kerak. Story yordam berar ekanda faqat story qilib tashlash kerak emas. Introduction. Siz asosiy maqsad introductionda. Siz o'zingizni
motivatsion xatingiz anoqroq siz o'zingizni motivatsiyangizni ko'rsatib bera olishingiz kerak. Ya'ni boshda aytdik, siz o'zingizni maqsadingiz. Aynan o'sha maqsadingizni ko'rsatib bera olishingiz kerak. Ya'ni ko'rsatib bera olish deganda qanday qilib mana shu narsaga kelib qolganingiz haqida. Mana shu narsa haqida agar siz bu story orqali bo'lishi mumkin, bu boshqa narsa orqali bo'lishi mumkin, bu bilmadim. Bu yerda asosiysi kreativlikni tavsiya qilgan bo'lardim. Sababi agar 100 ta odam topshirsa va 100 ta odam hammasi story yozadigan bo'lsa, demak sizda bu xatingiz o'sha 100 tadan bittasi bo'lib qoladi. Siz qandaydir o'sha 100 tadan, hech bo'lmasa top 10 talikka kirmoqchimisiz, nimadir unique narsa o'ylab topishingiz ham kerak bo'ladi. Bu yerda qanaqadir mana formula yo'q aslida. Hop, keyingi savolga o'tamiz. Malikaxon, mikrofoningizni ochdim. Malikaxon, agar bizni eshitayotgan bo'lsangiz, mute'dan chiqarib savolingizni berishingiz mumkin. Malikum. Alaykum assalom. Chat uchun rahmat. Savolim shundan iboratki, almashinuv dasturlari davomida o'zimizda ya'ni shu O'zbekistondagi universitetdagi o'qish to'xtaydimi? Ya'ni akademik ta'til olib keyin almashinuv dasturiga boriladimi? O'zingizning universitetingizda o'qish to'xtash, to'xtamasligi bu hammasi siz o'sha universitetingiz bilan qanchalik shu kontraktni qila olishingizga bog'liq. Ya'ni shu xalqaro bo'lim bilan uchrashasiz, xalqaro bo'limga shu fanlaringizni tasdiqlatasiz, yoqdagi o'xshash fanlarni tanlasam, masalan, uchun National Scholarship programda. Mana shunday biz xalqaro bo'limga borib, ular bilan fanlarni tasdiqlatib, o'xshash bo'lgan fanlarni, kreditlarni to'g'rilab, keyin bemalol qaytib kelganingizda siz bu yoqdagi olgan baholaringiz, ballaringiz sizni ko'chirib o'tasizlar sizga va davom etib ketasiz kursdoshlaringiz bilan. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Ya'ni siz qanchalik o'sha universitetingiz bilan kelisha olishingizga bog'liq. Aha, katta rahmat javob uchun. O'sha albatta bu narsa birinchi navbatda universitetingizga bog'liq narsa, lekin o'sha qo'shimchalarda aytish kerak, juda ko'plab holatlarda akademik ta'til olishmaydi. Va yana bitta narsani aytib o'tishim kerak, hattoki o'zi umuman bu narsa sabab bu o'y sizni grantga topshirishdan to'xtatib qo'ymaslik kerak. Sababi birinchidan grantga topshirganingiz bilan hech kim sizga garantiya bermaydi yutishingizga. Va birinchi navbatda siz oldin yutib olishingiz kerak. Va ikkinchisi hech kim sizni majburlamaydi, yutgan taqdiringizda ham borasan deb. Ya'ni agar siz yutib akademik ta'til olishga majbur bo'lishingizni bilsangiz ham, shunchaki grantni agar bu narsa sizga to'g'ri kelmasa bekor qilishingiz mumkin. Va uchinchi tomoni chet elda hamma xarajatingizni qoplab bir semestr davomida o'qish mana nazarimda, endi albatta bu hammani shaxsiy qarashdan va shaxsiy holatidan kelib chiqadi, bir yil akademik ta'til olishga bemalol arziydi. Sababi har qanaqangi chet elga chiqib kelish 2 hafta bo'ladigan bo'lsa ham kamida 5000 dollarga tushadi. Ya'ni sizga qiladigan xarajatlari bu kamida 5000 dollar bo'ladi. Va bu narsa albatta har qanaqangi O'zbekistondagi bilmadim 1 yillik o'qishdan ko'ra qimmatroq summa hisoblanadi. Ya'ni sizda bunaqangi hech kim kelib ertaga sizni universitetingizdan 5000 dollar berib sizni exchangega jo'natmaydi-da. Shu sababli mana shu narsalarni hisobga olinglar. Va agar akademik ta'til olish majburiy bo'lgan holatda ham bu narsani o'ylab ko'rish mumkin. Lekin ko'p holatlarda bunaqangi bo'lmaydi. Keyingi ishtirokchimiz EN. Assalomu alaykum. Assalom. Assalomu alaykum, rahmat taklif qiluvchilarga.
Meni savolim bu Dilbarxon Slovakiyada o'qiyapman deganiga qiziqqandim. O'zim ham CI bo'yicha application to'ldirganimda eng katta muammo acceptance letterda bo'lganda. Shu bo'yicha men ko'p mana shu Kosice, Bratislavadagi, keyin Zelinadagi institutlarda ham ko'p professorlarni o'zimga moslab anaqalar yozganimda faqat anu yo'naltiruvchi odamlarga chiqib acceptance letter olish muammolari ko'p bo'ldi-da men 1-2 yilda. Shunga bir yaxshiroq bir maslahat bersa yaxshi bo'lardi. Shu qiz Jelinada o'qiyapman deganda boshida. Uzr, men biroz savolingizni aniqlashtirsam. Uzr. Hozir siz demak, qaysi universitetlarga topshirdingiz? Va qachon topshirdingiz? Men topshira olmadim chunki Jelina universitetidan yo'naltiruvchi ani yo'naltiriladigan ani fakultetda men kimga murojaat qilsa bo'ladi degan odamga murojaat qilganimda u odam men mana bu sanadan bu sanagacha universitetda bo'lmayman xizmat safari bilan deb avtomatik javob beradigan mailimga xat yubordi. Keyin uje vaqti o'tib ketdi. 17 oktyabrda o'tib ketdi. Qaysi universitetga? Jelina universiteti. O'sha Jelina deyiladi, Jelina Slovakiyada Jelina deyilar ekan. Shu narsa sal muammo bo'ldi. Shunga u aynan yo'naltiruvchi o'sha anu saytida kimga murojaat qilsa bo'ladi degan joy bordi. O'shanga o'shanda yozib qo'yadilar maillarida. Shu ba'zida o'sha maillar ham to'g'ri kelmay qoladimi, qanday qilsa bo'ladi? Keyin o'sha siz bormoqchi bo'lgan universitetda u yo'naltirilgan odam bu bir nima koordinatorda, koordinator bo'lsa u siz boshqa professorga borib ilmiy ish qilmoqchi bo'lsangiz yoki misol uchun magistraturani qanaqadir o'qimoqchi bo'lsangiz, aynan sizga mana shu inson rahbar bo'lishligi haqida qabul xatini qilib bera oladimi? Shu bo'yicha maslahat bersa yaxshi bo'lardi. Hozir savolingiz biroz aniq. Bitta savol ichida 3-4 ta savol bo'lib ketdi. Acceptance letterda qanday olyapsiz yillardan? Uzr. Endi biroz aniqroq qilib aytib o'tib ketsam, Zelinadan acceptance letterni olishda kimga murojaat qilgansiz? Qachon murojaat qilgansiz? Va kimga murojaat qilish mumkin o'zi? Shunaqa deb qo'ysak ma'lum. O'sha fakultet saytda Zalaga degan odam edi. Zalaga bir nima zala hozir aniq esimda yo'q. Zalaga edi. Unga yozganimda sirasi menga o'sha avto yuboruvchi mail bor ekan, o'shanda avtomatik yubordi. Shu vaqtdan shu vaqtgacha bo'lmayman dedi. Uje men uje ko'p materiallarimni hali curriculum vitae degan narsasi bor edi, hali kiritiladigan hujjatlar kiritadigan joy uje qolib ketib qoldi. Materiallarim, hamma narsam kiritsam, registratsiya qilsam bo'ldi dedi. Ha, tushunarli. Uje anu out of deadline bo'lib qoldi. Tushunarli. Dilbarxon birinchi o'rinda shu acceptance letter olishda siz bitta universitetga rostdan ham shu niyat qilib уже nima qildingizmi? Shu acceptance olmoqchimisiz? Yaxshilab izlaning. Qaysi fakultetda o'zi kirib kirsangiz saytiga fakultetlar berilgan va fakultetlarni ichiga kirib ko'rsangiz kontaktlar beriladi va bu kontaktlarda aynan Erasmus studentlar bilan ishlaydigan koordinatorlari bo'ladi o'zini. O'shalarga bog'lanishingiz kerak. Bir boshqa shu umumiy international relations bilan shug'ullanadigan emas. Aynan siz topshirmoqchi bo'ladigan sohani xalqaro talabalar bilan shug'ullanadigan koordinatorga murojaat qilishingiz kerak. Men topshirganimda o'zi men Jelinaga kelish niyat yo'q edi. Shuning uchun birinchi topshirganda bir necha universitetlarga topshirdim va Jelinadan oldin ham ikkita universitetdan qabul xati oldim.
keyin Julinadan ham olib, men yana bitta universitetda Community University'ni kutayotgandim. Chunki o'shaqa Community University mening asosiy maqsadim edi. Lekin qarasam o'sha deadline'ga o'z qoldi. Deadline'dan 2 kun oldin nimadan Julinani tanlab qaror qilib topshirib qo'ydim-da, keyin bir kun qolganda deadline'ga o'sha Community'dan ham xat kelib qoldi va menda o'shadan afsuslanish boshlandi. Qachon acceptance letter olish uchun harakatni boshlagansiz va qachon aloqaga chiqqansiz ularga? Masalan, deadline'dan dastur haqida bilganimda izlanish qilib bo'lganimda deadline boshlangan, o'sha dasturni topshirish boshlandim. Birinchi o'rinda shu nima acceptance olishga eng oldin, misol uchun dasturdan topshirish asosiy muddatdan bir oy oldinmi, undan ham oldinmi esimda yo'q. Lekin erta boshlaganman. Shunali, rahmat. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, 17 oktyabrda harakat qilgan bo'lsangiz yoki yozgan bo'lsangiz, bu biroz kechroq. Endi agar 17 oktyabrda javob bergan bo'lsa, chunki automatic reply birdaniga javob beradi. Ya'ni shundan kelib chiqadigan bo'lsak, siz 17 oktyabrda yozgan deb hisoblasak bo'ladi. Birinchi navbatda harakatni uzr kech boshlasiz. Ikkinchidan, faqat bitta odam bilan to'xtab qolmaslik kerak edi. O'sha fakultet yoki boshqa odamlar ko'rib qarab chiqish kerak va odatda aynan o'sha Dilbarxon aytgandagi exchange, Erasmus exchange students koordinatorlari bu bilan shug'ullanadi yoki mana shu universitet bo'yicha ham umumiy bo'lishi mumkin yoki o'sha fakultet bo'yicha ham bo'lishi mumkin. Mana shularni topishga harakat qilish kerak. Demak, keyingi savolga o'tamiz. Hozir yana ikkita savol bilan tugatamiz. Shu savoldan hozir Sholpan ismli foydalanuvchimiz qo'l ko'tarib turganda anchadan beri mikrofonlarni ochdim. Qolganlar iloji boricha savolinglarni izohlarda yozib qo'ysanglar ham bo'ladi. Albatta javob berib o'tib ketamiz. Demak, bizni eshitmayapti shekilli yoki mikrofonini ochmagan. Shahnoza Ustemirova. Mikrofoningizni ochdim, mute'dan chiqarib savolingizni so'rashingiz mumkin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chat uchun tashkilotchilarga rahmat aytaman. Mening savolim kommentariyada ham yozib qoldirgandim. Men hozir Jizzax davlat pedagogika universitetida biologiya fakultetida o'qiyman. Bizda shu akademik almashinuv bo'yicha shartnoma tuzildi Kazan federal universiteti bilan birgalikda bir semestrga o'qib kelish sharti bilan. Davom ettirish imkoniyati ham bor ekan magistraturani. Savolim shundan iboratki, magistraturani onlayn o'qisa bo'ladim va ana shu o'qish davomida shunaqa akademik almashinuv tuzilsa bo'ladimi? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Bu narsaga o'zim javob berib o'tib ketsam, chunki magistratura va bitta narsa adashmasam, hozirgi paytda ham bizda qonunchiligimizda onlayn o'tiladigan dasturlar diplomi qabul qilinmaydi. Shu sababdan buni hozir balki yangilangan bo'lishi mumkin, chunki IT Park universiteti ham onlayn darslar o'tyapti. Birinchi navbatda shu narsani tekshirib ko'ring. Ya'ni qonunchilik bo'yicha onlayn o'qitilish, onlayn o'qilgan universitetlarda diplomi O'zbekistonda qabul qilinadi. Va keyingi narsa, onlayn o'qigan holatingizda ham magistraturada siz o'sha universitetda talabasi hisoblanasiz va agar qanday onlayn full time bo'ladigan bo'lsangiz, unda bemalol qatnashishingiz mumkin almashinuv dasturlarida. Tushunarli. Bu universitetlar ro'yxati bormi? Demak, O'zbekiston tan oladigan universitetlar ro'yxatini qayerdan topsam bo'ladi? O'zbek chetdagi universitetlardami? Ha. Unaqangi ro'yxat yo'q. Hammasini qabul qiladi, faqat masalan top
mintalik universitetlarini akreditatsiyasiz qabul qiladi yoki uni birinchi nimalardan so'rashingiz kerak? O'sha joyda ishlaydigan yuridik odamlardan so'rashingiz kerak. Ya'ni bu masala ko'proq yuridik tomondada. Tushunarli, rahmat kattakon. Rahmat sizga. Demak, rahmat. Hozir ikkita ishtirokchimiz qo'l ko'tarib turibdi anchadan beri. Ibrohimjon, mikrofoningizni ochdim. Savolingizni berishingiz mumkin, bittadan chiqarib. Va keyin Iroda Akbarova. Shu bilan keyin tugatamiz. Ibrohimjon, agar biz eshitayotgan bo'lsangiz, mute'dan chiqarib olib. Assalomu alaykum, xayrli kech hammaga. Va alaykum assalom. Suhbat tashkillashganingiz uchun rahmat va mani savolim yana essellar to'g'risida edi sizlarga. Men so'ramoqchi bo'lgan narsa aynan essellarda uchraydigan biaslar haqida. Yaqinda o'zi bu narsa haqida bilib qolgandim va essellarimda ham ko'p tekshirtirganda shu narsani aytishdi. O'zi biaslar qanaqa bo'ladi? Misol uchun ovoz faqat menga kelmadi. Hech kimni esseda criticize qilmasdan, nomlarini ko'rsatmasdan yozish shularni tushunadimi bias esselarda? Shu haqida so'ramoqchi edim. Uzr, o'sha bias haqida meni qaytarib yuborasiz, ovoz kelmay qoldi. Men o'sha so'ramoqchi bo'lgan narsam, esselarda biaslardan qanday qilib qochish mumkin? Misol uchun, bias deganda birorta narsani kritik qilmaslik tushuniladimi? Yoki umuman boshqa narsalar haqida esseyda yozmaslik tushuniladimi? Shu haqida so'ramoqchi edim. Bias deganda o'zi qaysidir tomonga preference berish, asossiz odatda qandaydir shaxsiy qarashlardan kelib chiqqan holat. Siz aynan esseylarda bias deganda nimani nazarda tutyapsiz? Mana shu narsani analizlashtirib olsak. Ya, men aytmoqchi bo'lganim, biaslardan qanday qochish mumkin, ularga yaqinlashmaslik mumkin. Ya'ni bu narsa degani birorta narsa haqida esseyimizda kritik tomondan yoza olmaymiz degan maqsadda tushunadim. Aynan men motivatsiya esselar bo'yicha sizga aytganim bu narsa. Dilbahor, nimadir? Esseylardagi biaslar misol uchun menimcha shu o'zi shunchaki obyektiv bo'lishni, obyektivlikni yetishmasligi deb o'ylayman. Ya'ni siz o'sha o'zingizni argumentingizni qo'llab-quvvatlay olmaysiz, qanaqadir argument berib, misol uchun bir nima qanaqadir qobiliyatingiz tomonini ochib bermoqchi bo'lasizda, lekin shu o'sha tomonni ko'proq o'zingiz misollar bilan yoki turlimman example berasiz-ku, shu kabi o'zingiz dalillar bilan qo'llab-quvvatlay olmaysiz, balkim o'zingizda bo'lgan voqealar bilan. Lekin ko'p ham bias haqida eshitmagan ekanman, lekin men shunday deb tushundim. Endi bias deganda, hozir aytaylik, elmation tomonidan bias haqida gapiradigan bo'lsak, ya'ni shunaqangi fikr yuradi, ya'ni qaysidir sohani o'qiganlar uchun imkoniyat yaxshiroq. Ya'ni bilmadim, bu biznes bo'lishi mumkin, moliya bo'lishi mumkin, yoki masalan IT bo'lishi mumkin. Hozirgi paytda oldin unaqa emas edi. Va shunaqangi o'xshagan boshqa dasturlar, ya'ni yana bu nima desa bo'ladi. O'zimizda ham aytiladiku, o'sha oqyoqali zodagon talabalar qo'pol qilib aytganda, bunaqangi, ya'ni agar motivation letterda mana shu narsa yordam beradimi yoki uzunmon applicationda bu narsa yordam beradimi deb savolni qo'yadigan bo'lsak, statistika jihatidan mana shu odamlar grantlarda ko'proq g'olib bo'ladi. Ya'ni o'sha biznesda o'qiydigan, managementda o'qiydigan yoki bilmadim, xalqaro universitetlarda o'qiydigan, masalan o'sha Westminster bo'ladi yoki bilmadim, Toshkentda o'qiydigan bo'lishi mumkin. Matematik statistik tomondan mana shu talabalar ko'proq g'olib bo'ladi. Lekin bu degani ularga preference beriladi degani emas.
har doim ham. Bu odatda mana shu odamlar mana suhbatda ham aytib o'tdim. Grant uchun qanaqadir ideal odam kerak. Mana shu ideal odamni birinchi shaklini o'zingiz bilib olishingiz kerak. Ideal odam o'zi qanaqa bo'ladi degan narsani o'zingizga aniqlashtirib olishingiz kerak. Aytaylik, masalan, yuguradi. Ingliz tilini zo'r bilish kerak, liderlik qobiliyatlari bo'lish kerak, yana bilmadim, pozitiv influence bo'lish kerak, masalan, boshqaruvchilik qobiliyatlari bo'lish kerak va hokazo va hokazo. Mana shunaqangi narsalarni hisobga olsangiz, aynan mana shu talabalar shunchaki o'zini tabiatidan kelib chiqib, mana shu narsaga yaqinroq bo'ladi. Lekin bu degani ularga ustunlik beriladigan emas. Bu shunchaki ular mana shu narsaga yaqinroq bo'lganligi uchun ularda odatda ko'proq yutadi. Endi motivatsion xatda o'zingizda qanaqadir bias bu endi bilmadim. Agar yuguratga topshirayotganda Amerika haqida biror narsa yaxshi gap gapirib yutish haqida aytmoqchi bo'lsangiz, bu narsa ha yordam berishi mumkin. Ya'ni Amerika haqida deganimda Amerikani qarashlari bor, Amerikani o'zini masalan ishonadigan narsalari bor. Bu freedom of speech bo'lishi mumkin, equality bo'lishi mumkin, women rights bo'lishi mumkin. Endi hozirgi paytda bilasizlar, boshqa yana ko'plab shunaqangi narsalar bor. Agar shular haqida yozadigan bo'lsangiz, shularni qo'llab-quvvatlash haqida yozadigan bo'lsangiz, ha bu sizga foyda berishi mumkin. Sababi albatta odam mana ular emas, masalan o'zim ham agar komandaga kimdir taklif qilmoqchi bo'lsam, albatta uni birinchi navbatda qarashlari qay darajada komandaga mos tushadi. Mana shu narsani e'tiborga olgan bo'lar. Shu sababdan yordam berishi mumkin, lekin bu degani siz haqiqatdan ham o'sha narsaga o'zingiz ham ishonsangiz, ya'ni freedom of speech nima uchun muhimligini bilsangiz yoki open mindedness nima uchun muhimligini bilsangiz yoki women rights o'z aslida nimani himoya qilishini bilsangiz va nima uchun kerakligi, nima uchun muhimligini o'zingiz ichingizdan his qilsangiz, unda bu boshqa masala. Shunchaki ularga yoqish uchun hamilyonga o'xshab topshiradigan bo'lsangiz, bu albatta yomon. Chunki yuguratda shunaqangi aynan suhbatida shunaqangi savollar berib qolishi mumkin. Ya'ni xonadoshingiz aytaylik sigaret cheksa nima qilasiz? Yoki xonadoshingiz sizni bizda ko'pchilik musulmon, birortasi Amerikaga borganingizda sizni musulmonligingiz uchun yomon gapirsa, haqorat qilsa nima qilasiz? Shunaqangi savollar ham berishadi. Yoki u yerda halol ovqat topolmay qolsangiz nima ish qilasiz? Bu savollarda so'ralishidan bitta narsa, agar siz ularga masalan o'sha halol taom topolmay qolsangiz nima qilasiz yoki qizlarimiz uchun ro'mol o'raydigan bo'lsa, ro'mol o'rashni taqiqlashsa nima qilasiz deyishsa, agar siz yo'q ro'mol o'ramay qo'yaman deydigan bo'lsangiz yoki yo'q menga farqi yo'q to'g'ri kelgan ovqatda ham yeb ketaveraman deb ularga yoqish uchun harakat qilsangiz, bo'ldi, o'sha sizga X beriladi. Ya'ni ular o'zingizni birinchi navbatda siz o'zingizni qarashlaringizda ham qanchalik tura olasiz, mana shu narsani ham tekshirishadi. Bu yerda bu beriladigan narsa birinchi navbatda masalan o'sha aytgan misollarimda Amerikada hamma insonlar teng qaraladi. Bu narsani bilaman va mani huquqlarim himoya qilinishini bilaman. Agar kimdir menga shunaqangi murojaat qilsa, birinchi navbatda unga to'g'ri tushuntirishga harakat qilaman va iloji boricha konfliktdan qochishga harakat qilaman. Agar tushunmagan holatda ham men o'zim shunchaki qanaqadir chora ko'rmayman, kimgadir murojaat qilaman bu narsaga. Lekin ishonaman, bunaqangi narsaga uchramayman, chunki shunday ham anchadan beri masalan bu narsa bilan kurashib kelayotgan davlatga boryapman deb ishonaman. Shunaqangi tarzda javob beradigan bo'lsangiz, bu sizni yana ham yaxshiroq ko'rsatishi mumkin. Nimadir qo'shimcha qilmoqchimisiz? Barhon. Ayo, menimcha hammasi clear. Rahmat. Demak, hozir uzr, Irodaxon Akbarova aytdim, va'da berib qo'ygandim, shu sababli
oxirgi savol, qolganlar uchun uzr, biroz cho'zilib ketyapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chatdan kirib qoldim guruhingizga. Chat bo'layotgan ekan kirdim. Oliy ta'limda o'qituvchiman. Ingliz tili o'qituvchisiman. Stajirovka sifatida 1 hafta 10 kun apply qilish imkoniyati bormi? Shunga rosa qiziqayotgandim, chunki hozirgi fikrlaringiz rosa yoqdi menga, chunki rostdan ham o'sha chet elda mana shu siz diningizda qanday turishingiz, boshqa narsa xuddi respekt qilgandek qilinadi, pozitiv o'ylash kerakda har qanday holatda ham. Men hozir berayotgan savolim, bermoqchi bo'lgan savolim, 1 haftagami, 10 kungami stajirovkaga biz oliy ta'lim o'qituvchi sifatida borib kela olamizmi, shuning imkoniyati bo'ladimi? Hozirgi paytda aynan NSP dasturi bo'yicha o'zi aslida o'qituvchilar uchun ham alohida dastur bor. Bu yerda 1 oydan 10 oygacha bo'lgan muddatda o'zingiz tanlashingiz mumkin. Va endi hozirgi qabulida menimcha ulgurmasangiz kerak, chunki oy oxirida tugaydi. Lekin keyingi qabuli bahorda bo'ladi va o'sha bahorda bo'ladigan qabulida iloji boricha harakat qilamiz, aynan o'qituvchi va professorlar uchun ham biz mentorlik kurslari qilib tashkil qilib yo'l yo'riq ko'rsatishga. Aynan mana shu Slovakiyadagi NSP dasturi haqida kuzatib borsangiz bo'ladi. Va undan tashqari aynan o'sha Amerikani o'zini ham Teaching Excellence program shunaqangi, ya'ni T Fulbright T programmasi bor edi. O'sha nimaga kirib, Google'ga kirib o'sha Fulbright T T AA orasi ana choy deb yoziladi-ku inglizchada o'sha. Shunaqa. TEA shunaqangi deb qidirsangiz, birinchi bo'lib o'sha chiqib keladi. Shuni ham ko'rsangiz bo'ladi. Va asosiy biladiganlarim shu, lekin aynan o'sha o'qituvchilar uchun ham aynan Grandco kanalini kuzatib boring. Dasturlar e'lon qilib boriladi. Albatta imkoniyat bor. Kattakon rahmat sizga. Yosh chegaralanmaydi, yoshim 47 yoshdamanda men. Yo'q, unaqangi dasturlarda odatda yosh chegaralanmaydi. Katta rahmat ma'lumot uchun. Dirbaxon. Yo, bol, men yoshlarni so'ramoqchi edim, chunki yana bitta program bor. Bu anqa Community Solutions program. Bor edi 25-38 yoshlar uchun. Bu ham yaxshi. 47 bo'ladigan bo'lsa to'g'ri kelmaydi, chunki yosh chegaralangan. Endi albatta bu ko'rib chiqing, bu dasturlarda ham aytganimdek o'sha NSP ni, Fulbright T dasturini, u yerda ham o'sha talablar agar yosh chegaralangan bo'lsa, albatta yozishadi yosh chegarasini. Agar yosh chegarasi haqida hech narsa aytmagan bo'lsa, demak chegaralanmagan hisoblanadi. Albatta, xudo harakat qilamiz, biz ham o'sha o'qituvchilar uchun ham o'sha ko'proq imkoniyatlarni taqdim qilib borishdi. Demak, Dilbarxon, kattakon rahmat sizga. Qatnashgan barchaga ham katta rahmat. Vaqt ajratib bizni eshitganingizlar uchun. Albatta. Sizga ham rahmat taklif uchun, shu ovozli suhbatni tashkil qilib qilganingiz uchun, vaqtingiz uchun. Demak, yana bir marta eslatib o'tamiz, Dilbarxon. Rahmat. Yana bir marta eslatib o'tamiz, hozir Dilbarxon o'sha D development mentorlik kursini tashkil qilgan. Aynan o'sha almashinuv dasturlariga qaratilgan, mana ko'rib turibsizlar, Jakaba, Susi, Yugurat, MUN dasturlari. MUN haqida aytadigan bo'lsak, hozirgi paytda eng O'rta Osiyodagi yaqin 10 yillikdagi eng katta MUN qabul ochiq. Grandcodan qidiringlar, Business universiteti tomonidan tashkil qilingan. Bunga ham albatta qatnashinglar va doimiy ravishda o'zingizlarni ustingizda ishlab boringlar, hujjatlar topshiringlar, dunyo ko'rib rivojlaninglar. Demak, hammaga rahmat, hammaga omad.